Assalomu alaykum. Videolarda bir narsani sizlarga aytib o'tib ketmoqchiman. Shu musofada yurgan, safarda yurgan barcha do'stlarimizning diqqatiga, azizlar, shu pianistlar, albatta bizning shu kanalimizga komissiya yordamchisi bo'lgan Umarxon Eshonbobimizni nomlarini ko'proq deb qo'yib ketamiz. Bemalol chegaraga chiqib kelish xizmatlarimiz bor. Shu Istiqlol kanalidan oldik deb ko'proq qilsalar, albatta yana ham скидка si bor. Mana shu граница ga borib migratsiya Moskva, Московский область da yurgan vatandoshlarimizning diqqatiga bo'lgan bu videomiz, reklamamiz. 3 haftadan beri reklama, albatta Umarxon Eshonbobomiz ikkita nomerlar bor, ikkita nomerlardan WhatsApplarga bemalol mana shu mashinalar sog' salomat olib olib keladi. Nima deb qolaman? Mana shu avtomaslar e'tiboringizni katta daromad sizlar uchun real olingan mol mollarning narxlarini senga qilamiz. Ichidagi, ichkarida bo'lgan mol bozorlarining nimasini narxi bilan solishtirib ko'rasiz. Azizlar, reklama uchun o'zimning shaxsiy telefon nomerim 8 50 21. Sotilayotgan joy texnika reklama qilamiz. Rahmat. Ana bitta hurkicha kelyapti, narxini bilamiz. Qancha bo'lyapti, aka? Qanchaga oldingiz? Qanchaga oldingiz, shuni ayting. 9600ga tushdi bunisi. Zo'r mol ekan, lekin 9600ga tushdi, buni qarangizlarda. Gap yo'q. Siz oldingizmi, aka? Qayerga ketadi nasibda bo'ldi? Chinor. Chinorga. 9600 oldim. Birinchi mana boshida olayotganimiz mana shu 9600 dedingizmi? To'qqizchami, g'unojimi? G'unojin. G'unojin toza, sal bunday turingda. Zo'r g'unojin olibsiz, lekin gap yo'q. Buni qarangizlar. Ranglari toza, Chinorga ketyapti. Buni qizil kuchukka 1150 ga berdik. Hazor yaxshiladi, 50. Sizdanmi? 29 ga olindi. Ikkovini yo Ikkovi 5000 bo'ldi. Ha, ikkovi 5000 ha? Ikkovi 5000. Qanday bor har ishi. Haf. Haf hazor 5000. 7000 ga olinibdi mana shu g'unojincha. Qaranglar. Qo'shqora tomoshabinlar, qo'shqor, zo'r qo'shqor olinibdi. Qanchaga oldingiz, aka? 46. 46. Siz qancha bo'ldi, aka? Qancha bo'ldi bu sizniki, aka? 84. 8400 ga oldim buni. 38 3800 ga qo'shqor. 3800 so'm. Hoji bobo, qanchadan oldingiz? 1250. 1250 dedim, 1200 dedim. Changirti? Shashlar rovna? Shashlar sesada 6300 ga oldi. Qanday? Tag'o changirti? Changirti tag'o? 2 hafta. 2 hafta. 74 7400 ga oldi. Bilmayman, aka, men. Sizdan emasmi? Qanday savdo, qanday savdo bo'ldi bu? Ko'taraman. Qanchadan? 1800 dan. Gap. 800 so'mlik ko'tara savdo. O'tdim savdo. Hozir 800. Bugun sharti nohiyasi mol bozoriga mol juda kam kiribdi. Mayda mol, katta mollar juda ham kam kiribdi. Nasib videoni boshladik mana bu yerdan. Xudo xohlasa birinchi buqalarni, ho'kizni narxlarini so'raymiz. Bu videomiz boshidan boshqacha boshlandi. Aka. Buqalarni baylamagan ushlab turibdi. Hozir narxlarini bilamiz. Assalomu alaykum. Qanchadan bo'ldi ho'kiz? 30 ming deyapmiz, aka. Nima buni baylamadingiz? Yuvosh o'zi. Yuvosh o'zi. Bozor necha qildi buni oshna? 24 gacha chiqib keldi. 24 gacha. Ina baribir ham qaratamiz shokinen 3000 so'm desa, bozor 24 pirsida oli savdo nashidan ekan. To 24 pirsidan ekan. Bu necha yashar ho'kiz? Endi 2 yashar bo'lyapti. Olib tushdi, endi yangi oldi. Gap yo'q. Endi 2 yashar bo'lyapti ho'kizcha. Gap yo'q ho'kizga. Navda solash desamaga to 24 pirsidan bozor. Qancha deyapsiz? 24. 24. Bozor nechi qildi buni? 10 17. Hozir ko'ramiz. 17. 24000 so'm savardir azizlar. Bozor havda kaday bo'linadi. Bu necha yashar bu? 2 yoshga kirdi. 2 yoshga kirdi. Disovla shuday bu qoldi. Mana bu qara tomoshabin. Girdoshasi ham qo'ymayman, mana maqsad tomosha qiling, bu chiqinglar. Bu qizni narxi qancha bo'lyapti aka? 23 ming. 23 ming. Bozor necha deyapti? 8 minggacha 17 18 so'rayapti. 20000 so'm bo'lmagan bu qara. Bozor 17 18 pulsiz bu qara. Qancha deyapsiz aka buni? Qancha deyapsiz buni? Pul olishi 16 ming. 16 ming, ya'ni pul olishi 16 ming. Joy pulga yana 16000 megan. Keyin jayani gazet. Prostata ho'kizlarni tomosha qiladigan akalarimiz uchun mana bu yerda faqat ho'kiz buqalarning joyi bu yerda. Mollar juda ham kam kirgan. Ho'kizlar kam. Mana bu yerlar to'lib turardi. O'rni kam kiribdi. Bugun 15-iyun 2025-yil. Chansan? 3000 bozor чанд кардира? Чанд? Написидан? Ина бародари азиз, ами буқара ина 3000 сом гуфтеса, на омада, оли написида. Ина дубам қати барса мондаги болуда. Буқара тамошо кунед. Якта дор яка? Якта дор ин. Як буқа оварда, ина мира 3000 гуфтеса. Qabada noyhasi qizil kuchdan mana bu ho'kiz. Bu narxi qancha bo'lyapti? 30 ming somon. 30 ming so'm, 3000 so'mga ayram. Bozor necha so'rayapti? Bozor hali endi. So'ragan yo'q, hali. So'ragani yo'q hali. Olis qo'li napirsida badalari 3000 so'm desam bu qara. Qo'li napirsan bu qara tomosha. Bu necha yashar aka? Bu necha yashar bo'ldi? Bu 3 yashaga ketyapti deymanda. Qarib sesolash desan agar 3 yoshga boryapti ekan endi. Bu narx qancha deyapsiz? 16,5. 16 nimaga men bu qara badalari. 8 deyapti. Ha, 18 mi? Ha, 18 ekan. 18,000 mega badalari. Bozor necha so'radi? So'ragan yo'qmi? 18,000 mega bozor o'ynabdi deb berdi. Чанд мегӯям ира? 35 та мегӯ. Ина 35,000 сом мега. 35,000 мега ме бухара бозор чанд кардӣ? 28,000. Ина 28 гова бем бухара. Як сол шуда ин. Машаллоҳ ина бухара як сол худа ибда. Амрош кадома? Не сия? Ира бем бухара дора ира. Бинишавин. И 6 моҳ хӯрдага. И чанд сола? 4 сола. Ин гап нест. Чанд ҳазор мегӯ ира? Ира 30 ta gustisi. Iram sita, aynan 30,000 mega. Narx naqaday o'li. 30 ming deyapti, hali narx qilmabdi buni. Bu 6 oy yemagan ekan, bunisi 1 yil. Buni qarangizlar, shu fildek o'tiribdi bu yerda. Gapi yo'q. Bitta bejavob ho'kiz ham bor ekan. Ya aka, bu narx qancha deyapsiz aka? 8 deyapti. 18 bozor necha qildi? 12 13 so'rayapti. 12 13 18,000 mega bardir bozor 4 mingga ketdi. To'rt qancha? 4 ga savdo bo'ldi. 14 ga savdo bo'ldimi o'sha? Dek gap yana 14,000 dan faqat savdo ishlaymiz. Tomosha qiling. 14 mingga savdo bo'libdi. Uni jibini hozir almashtirgan, mana yangi jib savdo bo'libdi. Bu necha yashar bu? 2,5 yashar. 2,5 yashar. Gap yo'q. Chamiga akayra. Assalomu alaykum. So'zi? 17,000. Bozor jan kadira. Bozor 15 va 80. 15 u 80. Gap yo'q. 15,800 qildi bozor olib bergan. 58. Чанд солай буқа? Yag'on 2 soat ishlaysan-da. Sola. Qiz narxi qancha bo'lyapti aka? Tushunmadim. 16 ming. 16 ming. 16,000 mega bu qarab Bozor necha dedi? Olishdi qilganmi? Bozor oli napsida 16,000 mega qarab. دوری برا Ne. Чанд гуфтаси اکا 13,000 کم و 14 میگه اکا 14 mega. Gap ne, jana. اینا برکه اکا بیو مرده گونه بگی 13 را بیو بچه دم 13. بالا خودی همی اکم بیو هم پس پیچکوش بیو برکه بیو. Мешава. Э, буқача я О, буқача. Чанд сола шид, ака? 1.5 сола. Мола тамошо кунед, 1.5 сола мега. Мешава, эй. Ин ака мена 13 савдо кардааст. 14 мега як. Shodir aka, bu qancha bo'lyapti? 15 deyapti. 15 gap yo'q, ana 15,000 mega. Bozor necha so'radi buni? Bozor 13.5. 13.5, 13ning bozor pisida. Bu qancha deyapsiz, aka? 15 deyapti. 15, bozor necha so'radi? 12. 12, 15,000 mega berdirasiz. Bozor 12 kada o'linadi bu qara. Mana bu qara, girdoshni tomosha qiling. Qancha deyapsiz buni? 18,000 گفتم. 18,000. Чанд кард? 1500. 1500, 18,000 мега, 1500 бозор кадай набуда қапида истода, мақсад ин қади ҷанг накунам. Бу чанд, и чанд солай? Шид ё 2 сола ё 3 сола? نه 2 сола. 2 сола, 2 сола o'qachалдан. Ho'kizni qaranglar, shoxdor ho'kiz ekan, 25 ming deyapti mana. 25,000 so'm desa berdilar. Bozor necha qildi uni? 25, 23 deyapman. 20, 23 deyapsizmi yo bozor qilyapti? Bozor qilyapti. Bu Ha, 25 bozor, ha? Ha, 25 deyapti akamiz. Buni bozor 23 qilib bergan. Bu necha yashar bu? 3.5 yasharga boryapti. Sevnim so'lash desa, qara tomosha qiling. Bizga bozor pusidami bu qara. Alaykum aka. Чанд сомон гира? Ира ҳар душ оча бача 25 сомон. Оча бача 25, не. Оча бача ина 25,000 мега ин мола ина тамошо кунед. Ин чандум бачаша? Ҳафтумаи ҳаштум. Ягон одам ака гап намезанад ки ҳафтум ҳаштум бошам, сеюм ё дуюм бачаш мега. Гап не, ина туғри гап зад на самом деле ҳафтум ё ҳаштум бачаша мега. Тамошо кунем бола. Чанд гуфти ин нақша? 25 гуфтааст. 25 гуфтеса, бо муомила дора? Бозор ягон чӣ пурсӣ? Бозор не, оли напурсид. Бозор оли напурсӣ, мола тамошо. Бу қача ғуноҷин? Ғуноҷинча будааст. Ғуноҷинча будааст. Салом алайкум. Чанд мегӯ? Чанд шудааст оча бача? Чанд? 16. Оча бача 16. Чандум бачаша? Панҷум бачаш, гап нест. Ин панҷум бачаш 16,000 мега. Бозор чанд кардира? 14. 14. Ашмо чанд ака? Мо ака 15 феси. 15 бғизай? Бғизай ман. Бғизай ина 15,000 мега. Бғиз будай 15,000 мега. Муомила дора? Муомила дора. Бозор чанд кард? Бозор 13 ка дина набуд. 13 када бозор набуда. Иш бғиз будай? Не, ин бача дора. Сука? 18 ming. 18 ming. Nechinchi bolasi? Ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi. Mana 18,000 mega duyum bachash bo'ladi. Necha litr suti bor? 6-7 litr beradi. 6-7 litr, to 6-7 litr shir beradi. Mebin. To 6-7 litr shir beradi. Bu o'nojimi, o'kizchami? Bu 10 bolasi. 10-inchi ekan, 10-inchi. Ey uka, qancha deyapsan buni? 18 ming. Bozor necha qildi? Az keldi. Oz keldilaring. Mana 18,000 mega bardori nav omoda. Necha litr suti bor buni? 4 litr shir do'stlar. Ho'kizma deyman bolasi. Ho'kizcha bu qachon? Mayli, mayli. Bemalol aka. Bu qancha deyapsiz narxini? 16. 16, 16,000 mega bardor. Nechinchi bolasi? To'rtinchi, bu cho'rim bacha 16,000 mega. Muomalasi bor yana, ha? Inshaalloh muomalasi bor. Bozor qancha qildi? 14 600. 14 600, gap yo'q. Necha litrgacha suti bor aka? Necha litrgacha suti bor buni? 5-6tadan zo'r. Ne gap. Siz hamma joydan foyda olib qolaverasiz ekanda, ha? Bu narx qancha? Bu narxi 30. 28. 28 ekan. Mol lekin narsamdalik katta ekan, buni qaranglar, mana bolasi. Qirg'izi порода. 28. Nima порода? Qirg'izi порода ekan. 28,000 so'mga bardirajam ne? Bachash g'unojimi, ho'kizmi? G'unojin. G'unojincha ekan bolasi. Necha litr suti bor buni? 6-7 litr sut. 6-7 ta suti bor, gap yo'q. Molni qaranglar, lekin narsani toza, Birinchi чёткий bolasi. порода. Серьезно? Birinchi bolasi ekan, teng bo'ldi. Gap yo'q. 18 ming, 18,000 ming yana ocha bachara. Bachasi buqa va ho'kizchami yo g'unojinmi? G'unojincha ekan. G'unojincha. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi bola. Seyim bacha 16,000 ekan. Bozor nechi qildi? Oz keldi. Sut necha litr sut beradi? 5-6 tagacha sut beradi ekan. 6 litr shirmedi bor. Assalomu alaykum aka. Чанд мегӯ? 20 чанд? 20 рона? 20 рона? 20,000 мега бародари ина оча бача. G'unojinchami yo ne? G'unojincha bular. Чанд литр шир дора? Гусалаша то 12 литр шир дод ака. И чандим гусалаша? Дуюм гусалаша. То 12 литр шир дода якум гусалаша. 20,000 мега муомила дора? Муомила дора 20,000. Бозор чанд кард оли? Бозор наомад. Наомаде. Ғайрат кунед. Бира хеле пеш гирифтем, ина ай дур гирем, ина амира 20,000 сом гуфтеса, бо муомила дора мега бозор оли напурсида ина дуюм бачааш буда. Тамаки? Qancha 20 mi? Ha, 25 deyapsizmi? 25,000 mega bardiradi. Bir nechinchi bolasi? 2 haftalik bo'ldi. 2 haftalik. Nechinchi bolasi keyin? Uchinchi bolasi, ha? Seyim bachash 2 haftayna gusala buday 25,000 mega. Yana muomalasi bormi? Muomalasi bor. Bozor bilan siz so'radimi? Necha so'radi? 8. Necha deyapsiz? 18 so'radimi? Hajda bozor pursida. 10 litr sut, ha? Hajda 10 litr suti bo'lgan, 10 litr shir to'shda. Bozor hajda pursida nadudan ekan. Do'stlar, qadrdonlar, nasib etsa mana bu boqalarni olib chiqdik. Sovsirlarni olib chiqdik. Endi qancha bo'lyapti? 85 so'rayapti. 85 so'rayapti, surat endi. 85 bozor pusida hisoblaydi. 8500 so'm ya'ni. G'unojin ha bu? G'unojin. G'unojincha. Gap yo'q. Qayerda mol bu? Ramanos. Lolazor. Bu ham sizdanmi? Bunisi qancha deyapsiz? 85 so'rayapti. Bu ham 85. Istiqlol Omad. Rahmat. Bu necha yashar bo'ldi? Bular yoshga to'ldimi yoshiga? 1,5 yashar. 1,5 yashar. 2 oy ham 1,5 yashar. Sizda. Sizda? G'unojincha rabinin bardoro, g'unojina. Tomosha qilib miyosha binin. Sizda qisiray. Gapni. G'unojincha rabinin sizda kutasan, bozor chanka? 12. Gapni. 12 bozor pisida o'linadi. Salom. Qancha desa salom? 5,5 6. 6. Bozor 5 ka. 5 ka. Gapni. Har disha? 5 ka. 5. 6 kutasa bozor 5 pisida yana har disha. Har disha ya jo'na ya donash 5 bozor pisida desam hozir tomosha. G'unojincha har dish. Yo'q. Chandish megu. Assalomu alaykum bular. Yaxshimi? Bu 6,5 deb 6,000 dan qildi bular. Gap. Ho'kizchami deyman? Ho'kizcha ikkovi ham ho'kizcha, buni ham bor. Qancha bo'lyapti? 12,000 so'ra ikkovini. Ikkovini 12,000. Ha, 6,000 dan. Yani 6,000 dan 12,000. O'zimizdan olib qo'yavering. Yo'q. Ha, o'zimizdan ko'radida. Mana shu Rossiyadagi. 6,000 har disha 12,000 kada yana akamayna. Qayerda moli bu? Qizilko'ch. Qizil nishonda Qizilko'chga ko'chib borgan. Gap yo'q lekin. Mana g'unojichalari, ho'kizchalari ya'ni 6,000 dan 12,000 so'rab shulardi. Ha? 15 bozor necha qildi? Ho'kizcha ekan. Necha qildi? 12. 12 bozor 12 kada. 15,000 mega bozor 12 kada endi. Nasib etsa do'stlar, mana mol bozordan chiqdik. Xudo xohlasa borib mayda mollarni syomka qilamiz. Mayda mol ham shu oldida, yonida. O'rtada bitta mana bu tarozi farq qilib, mana shundan bu tarafi chap tomon qo'y bozor, o'ng tomoni mol bozori ya'ni. Mana bu yerga kelamiz, nasib bular qo'zilar narxini so'raymiz. Qo'zilar baylangan ekan. Bugun mol kam kirgan. 15 iyun 2025-yil mollar kam. Mana qo'zilar narxini hozir so'rab o'tamiz. Mana bu ko'rib turibdi. Qancha bo'lyapti aka bu yerda? Nechisidan nechisigacha bor? Ikisidan bo'lib arzon bo'lib qoldi. Arzon bo'lib qoldi. Qurbon aytib o'tdi, narsa arzon bo'lib qolibdi. Qo'zilar hammasi narxi bir xilmi? Bir xil. Bir xil. Muomalasi bor yana, ha? Arzon qilib beramiz. Gap. Telefon nomeri qo'yamizmi? Qilamiz hozir bilan qolmaydi. Qolmaydi deysizmi? Kecha 100 ta Mumkin yana bordir uyingizda. iskaraga 100 ta ishni urib turib yubordi. Yo'q, ha? Gap yo'q, rahmat. Regal qo'ylardi. Regal qo'ylar ekan, iskarada kecha 100 tani sotib yubordik. Hozir nomer qo'yak desak, bu hozir ketadi hammasi. Chunki mol arzon bo'lib qoldi. 2000 dan dedi, lekin hammasini muomalasi bor. Chunki sut qo'zilar bor naryoqda. Ular oldin mana shu sut qo'zilarni 1.8, 1.5 dedi. Lekin shunga sotardi. Lekin bu yerda mana katta-katta qo'zi ekan. Bularni 2000 dan deyapti, yana muomalasi bor. Bular hammasi o't yeydigan, bu birontasi yemaydi. Shundaymi aka? Ya'ni qo'lni ajragan bolalar. Bu yerda irg'och qo'chqor aralashma. Qo'chqor bor. Bu yoqda bir ikkitami urg'ochimiz bor. Значит, ko'pi qo'chqor bu yerda. Ikkitasimi irg'ochi deb qolgan hammasi. Qolgan hammasi qo'chqor ekan, 3 ta 4 ta ko'pi bilan irg'ochisi ekan. Qolgani hammasi qo'chqorchi. Nima bo'lyapti aka bu yerda? 2200 dan. 2200 dan muomalasi bor yana. Bor. 2200 2200 мега бо муомила дорад дӯстони азиз. Яъне тамошо кунед. Барачор ҳамаш шир буромадаги. Мақсад бо муомила дорад. 2200 гуфтестам. Барачорро тамошо кунед. Қойра. Ина 7.5. 7.5 ikkamiz. Qushqora tamosho qiling, barlar 7.5 mega qushqora. San shu chiqish rubda. 7.5. Bozor changa dira? Bozor пурсида рафтан дорам. Пурсида рафтан дорам. Aniq savdo нест, пурсида рафтан дорам. Dimboshdan tamosho qiling. Oting nima? Abdubosit otim. Abdubosit. Necha yoshdasan? Endi nimaga boradi? Nimaga boradi? Nolavaga Otasiga salom deb qo'y. Hoji, sotiladimi? Bozorda tomoshada deb turib qiziqar ekan, bobosi bilan yuribdi shu yerda. Gap Abdubosit. Bu yerda ham qo'chqorlar bor ekan, hozir narxlarini bilamiz. Qanchadan bo'lyapti aka bu yerda? Ko'tara 5 dan. Ko'tara 5 dan. Hammasi qo'chqormi? 38 dan bermadim. Qanchadan bermadingiz? 38. 38 dan bermadingiz. Ko'tara 5 dan deyapti, 38 dan bermabdi. Ya'ni 5000 mega 38 bozor qilsaday, oli nadudan ekan. Hammasi qo'chqorcha. Bular 3300 dan. 3300 dan. Bozor necha qilyapti? Hozir 2025 dan qildi. Yena bo'ladimi bular? Yena bo'ladi. Toza aka. Чанд дорад? 2 4 6 7. Чанд мегӯ ака? 23. 23. Мол arzon shudaya bor fikrim. 23 dan deyapti, bu yerda 7 ta bor ekan. Yana muomalasi bor deyapti mana shu qo'zilar. Qancha bo'lyaptilar? Tamosha qilaylik. Savdo bo'ladimi? Savdolasak bo'ladimi? Xafa bo'lmang. Bu takashanda. Zo'r sessa. Bu savdodir ha? Zo'r sessa. Mollar arzon bo'libdi do'stlar, mollar hech kim so'ramayapti. Mana bu qo'yga nima qilgan deb o'ylaysiz? Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Mana bu qo'yning qorni pastga tashlab ketibdi. Nima bo'lganini bilmaymiz. Sovliqlar ekan bu yerda hammasi. Qarcho chand ishlasa aka? Sida chanda dore de 4 6 ta. Bu muomala dora? 28 bozorka. 28 bozorkadan donasha. Qo'chqora yo? Qo'chqora. Ana qo'chqora. Qo'chqorda mayli. Maqsad Assalomu alaykum. Qanchadan bo'lyapti bu echkilar, takalar? 3200. Yani bozor necha so'radi bu takalar? 3000. 3000 ko'rdimi bu? Bunisichi? 2000 ko'rdi. 2000. Nas 3000 bozor pisida ila 2000 kada. Qanchadan bo'lyapti bu? Yana bolalar bormi shu yerda? Ha, yana bola bor. Shu ikkovi yana bolami? Yigizmi yo bittami? Yegiz. Yegiz, ha? Shu qancha deyapti shu narxini? Yegiz. 3000. Bozor necha so'radi? Bozor so'ragan. So'ragan yo'q, ha? Savdo qanday? Yo hozir kelmaydi. Changi kim degan? Bular qancha deyapti mana bu eshik? 1300. 1300. Mana maydalarichi bular? Bacha do'rayi. 1200. Bacha bacha. Du bacha dora. Inchi. Du bacha dora ami. Mana inchi. Taka. Assalomu alaykum. Sarka aka. Chand megu? 4000. Har sech ham sarka, ha? Ne duta? Duta. Bozor yakun chiqishmi? Seyni? Seyni bozorchisida. Duta sarka bu. Bu echkilar narxi qancha bo'ldi? Assalomu alaykum. Mana kelib ketsin. Qani qancha bo'ldi bular? Mana shu ikkovi. 1000 so'mdan. 1000 so'mdan. Ha. Echki. Echki, ha? 1000 so'mdan. Hazor so'miga berdiradi Damir. Yana muomalasi bormi bular? Muomalasi bormi yana? Muomalasi bor. Yana muomala. Gap yo'q. 1000 so'mdan yana muomalasi bor. Olaveraymi? O'zingizni? O'yatmaylik mayli. Buni qanchadan deyapsiz bularni? Shu ovozdan ham taniydi. Ovozimizdan ham taniydi. Buna kalni 1200 deyapmiz, bo'lajon. Muomalasi bor. Sarini 1,5 deyapmiz. Buni ham muomalasi bor. Buna uloqlarni 500 dan muomalasi bor. Uloqcha nima fantasi? Uloqcha nima mesha? Uloqcha nima bo'ladi toychasi? Buzicha. Buzicha. Buzg'ola, buzg'ola. Buzola. Ha, buzg'ola. Buzola majdabat qo'yish ekan, mana nav famili beradi. Yaxshi labon bo'ladi. Gap. Hammasini muomalasi bor yana. Hammasini muomalasi bor. Buni 1700 deyapmiz bo'lajon. Xo'p. Bo'ldi 1400 qilyapti. 1400. Hazor hafsasiniga bozor hazor 400 Bugungi videorolikimiz shulardan iborat edi do'stlar. E'tibor uchun kattadan katta rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.